Birovni hisobidan kun ko'rayotgan, pulni qayerdan kelib, qanday bir mehnat mashaqqat evaziga kelayotganligini bilmagan odamni sarflashini ko'ring. Rossiyada qanaqa qiyinchilik bilan pul jo'natayotganligini bilmayotgan enalarimizni pul sarflashini ko'ringlar. 2 yil, 2 yil betob bo'lib, bemor bo'lib, yurtidan, bola chaqasidan uzoq bo'lib, qiylanib topib kelgan erni bitta to'y o'tkazadi. Shuni yerini sotib turib, boring yana. O'zi bitta qo'shga kasal bo'lib kelgan edi. Endi yana ketadi. Beli og'rimaganda non yeyishini ko'rdi. O'zini farzandini uzoq musofirliklarga jo'natgan aka-ukalar, opalarimiz ham eshitadi bu ma'ruzalarda inshaalloh qanaqa qiyinchilik, mashaqqat evaziga topib jo'natayotganligini jinday mulohaza qilinglar. Qadriga yetinglar, isrof qilmanglar, chunki bu farzandlar, bu juft halollar bu safarda yurganlar. Keyin ham kerak bo'ladi sizlarga. Qadriga yetinglar.